Assalomu alaykum hammaga. Biz ham Turkmanistondanmiz. Erim bilan birga семейный parada mana shu dachada ishlayapmiz. Tversk oblastida. Biz bu ishga Sadaf kompaniyasi orqali, Sayyora orqali ishga joylashdik. Xudoga shukur, ishlarimiz yaxshi, hammasi, хозяин lar ham yaxshi. Yashaydigan sharoitlarimiz ham hammasi yaxshi, Xudoga shukur. Mana shu dachada ishlayapmiz. Sayyora opa, sizga kattakon rahmat. Ishlaringizga omad, topganingizga baraka, bolalaringizni rohatini ko'ring iloyim. Bizdek musofirlarga yordam berib, ishli qilayotganingiz uchun, yordam berayotganingiz uchun minnatdormiz sizdan. Mana biz ham Turkmanistondan kelib erim bilan ishlayapmiz. Tversk oblastida, mana shu dachada. Hamma narsamiz yaxshi, Xudoga shukur. Ishlarimiz, yashashlarimiz hammasi. Хозяин larimiz ham yaxshi. Rahmat, Sayyora opa. Minnatdormiz sizdan. Sadaf kompaniyasidan. Ishlaringizga omad.